qilganliklari bu mavsumning birinchi turida esa yirik hisobda g'alaba qozongan o'z maydonida 3-0 natijasi bilan 3 ochkoni qo'lga kiritgandi Babayan shogirdlari. Hozir esa mana ikki jamoa vakillari barqaror o'tkazgan, to'g'ri. Ideal natija bu peshqadamlik bo'lardi, ammo hozircha shu ma'lum farq bilan Paxtakor bilan o'ziga xos poyga davom etmoqda. To'xtalamiz hammasiga Bafurjon. Hozir esa keling raqamlardan, jadvaldagi o'rinlardan ismlariga o'tamiz va hakamlar jamoasidan boshlaymiz. Bugun uchrashuvni, demak, Rahimbek Karimov boshqarib boradi. Tabiiyki, video ostidan referensiyani ishlovchi insonlar ham bor. Demak, uchun mas'ul Naim Qosim hisoblanadi. Rahimbek Karimovga qanotlarda Zufar Eloboyev hamda Marat Usmoilovlar yo'q, Farhod Usmonov yordam beradi. Bu jamoaga ham, ya'ni birinchi navbatda omad tilaymiz. Mana bu ikki klubga ham mobaynda yaxshi, chiroyli futbol taqdim etishlarini so'ragan holatda sekin ismlarga o'taversak bo'ladi. Navbahor tarkibini ko'rib turibsiz, 4-4-2 deb ko'rsatib. Hozir Navbahor jamoasining o'rinishini ko'ramiz. To'p qaytdi, zarba yo'llandi va gol! Olis masofadan yo'llanayotgan zarba va Jamshid Boltaboyev gol muallifiga aylanmoqda. Mana shunday tarkibni tanishtirib ulgurmasimdan bizda gol bor. Bizda gol bor, bu joriy turda ko'ramiz. Himoyachi birdan qaytarishga harakat qildi, uzatmani esa Temurxo'ja Abduxoliqov bermoqda. Unda yana bir assist Temurxo'ja. U 5-chi uzatmani beryapti. Yanglishmasam, ligadagi eng yaxshi ko'rsatkichlardan biri aynan Abduxoliqovga tegishli bu borada. Ruxsat berildi. Jasurdan uzatma, himoyachilar qaytarishmoqda. Yana bir urinish, ajoyib zarba va darvozabon qaytarmoqda, yomon emas. Bo'ladigan. Uzatma. Chiroyli zarbani yana bir ko'ramiz. Zarba muallifi Sam Milovich edi. Demak, va Navbahorning o'zgarishlari haqida ham aytishimiz lozim. Endi birinchi navbatda Qizilqumga to'xtalganimiz birinchidan mezbon, Qizilqum ikkinchidan esa aynan yangilar o'ynayapti maydonda Qizilqumda va hozir ushbu jamoa vakillari oldinga o'tishga urinishmoqda. Qoida buzildi bizda. Ilk sariq kartochka ham bor va kim uni olishi mumkin? Toppingchi 22 imkoniyatdan va ko'rish imkoniyati bor takroran. Bu vaziyat qanday bo'lib qoldi? Ichkariga uzatma, xavfli vaziyat yuzaga kelishi mumkin. Himoyachilar qaytarishdi. Xavf esa saqlanib turibdi hozircha. Va futbolchi yiqildi, nuqta ko'rsatilmoqda. Rahimbek Karimov penalti belgilamoqda. Qoida buzildi deb hisoblanmoqda. Berildi. Kenjaboyev tezlik oldi, zarba yo'lladi va Yusupov qaytara olmadi. 1-1. Lekin qaytarishga yaqin edi. Hisob o'zgarmoqda. Islom Kenjaboyev neytral bir futbol muxlisiga ikki darvoza oldi kechayotgan o'yin. Kenjaboyev. Kim bo'lgan xato? Qizilqum imkoniyat, Kenjaboyev derma to'chasi ichiga kiradi va zarba yo'llaydi. Ustun to'sin. Oh, qanday xato! Abduxoliqovning xatosi qimkazi Temurxo'ja. Bu yog'iga himoyachilar ham, demak, ancha oldinga chiqib ketishgandi standartda, tabiiy. Va ulgurishmadi. Yusupovning e'tirozi kimga? Menimcha Abduxoliqovga emas, balki Abduxoliqovgadir. Lefsaytga tushib olishi mumkin. Chuboyevdan Iskandarov joli devordagi futbolchilar qaytarishdi va darvozabon chiqishdi. Endi nima bo'ldi bu yerda? Nuqta ko'rsatilyapti. Qalliqda qolib ketdi. Endi bu takror lavhadan aytish qiyin. Mana bu takror lavhada kim kontakt bor edi, shubhasiz, ammo bu yerda Sanoyev qoida buzish darajasida albatta ba'zi uchrashuvlarda hamma ko'rayotgandi. Hakam qolib, hakam ham ko'rayotgandi, unga qo'shilib butun stadion ko'rayotgandi deyarli. Hop. Karimov ko'rib chiqilmoqda. Ha. Varda. Naim Qosimov. O'zgarmadi qaror va Yaxshiboyev hozir
to'xtadi. Zarba yo'lladi. Voy, Ilyosov! To'pni egalladi. Jamshiddan Urunovga uzatma. Urunov ulgurgani yo'q. Himoyachilar yaxshi harakat qilishdi va pozitsiyani yopishdim. İşora berildi. Uzatma ham amalga oshirildi. Zarba ham yo'llandi. Endi odat tusiga kirib qoldi. 57 daqiqa ichida juda ko'p zarba yo'lladi. Yaxshi pas, xavfli vaziyat. Zarba yo'llandi Ilyosovga. Bravo yana. Chunki u oldinga chiqib. Mana qara. Zo'r uzatma edi. Skanderov. O'yin avvaldan beri birinchi marotaba mana shunday ajoyib pasni amalga oshirdi meni nazarimda. Tabatadze. Rasmiy gol urishi mumkin edi. U nazorat uchrashuvlarida gol urdi Navbahor tarkibida. Endi 6 ta gol bor Superliga joriy mavsumida. Oqshomdan dam olish kunida futbol ko'rgani kelganlar ko'p. Tabatadzedan pas, zarba va gol! Yaxshi Boyev. Xatosini yuvyaptimi? Tabatadzeda assistmi ikkinchi mavsumdagi? Xo'sh, offside. O'xshash boshqa detallar. Mana hozirgina eslang. Ko'ramiz. Mana bu yerda hammas joyida. Tabatadzega imkon berishdi. Yelkimelik kurashda g'alaba qozondi. Va bravo. Hech qanaqa ofsayt yo'q. Mana keyinchalik kech qolgan Gurgenov, endi kech qolgan emas, u kurashdi-ku axir. Gurgenov qolib ketgan. Baktiyor Gurgenov va Gurgenovdan ham tashqari Yaxshiboyevni qo'riqlash kerak bo'lganlar bu yerda aybdor. Gurgenov mana bu yerda endi yutqazdi kurashni. Xo'p, keyin qaytib olish imkonsiz edi. Kim qo'riqlayotgan? 25-chi raqamdagi Azizbek Usmonov uning yonida har holda. Yaxshiboyev gol uryapti. Aybini yuvdi. Qizilqum futbolchilarda ha, sezilmoqda. 65-chi daqiqaga keldi. Balki o'zgarishlar yana kerakdir. Yo'ldoshov to'xtadi. Iskandarov. Xavfli vaziyat, zarba va gol. Ofsayt. Yaxshiboyev. Biz bo'lishi mumkin edim. Abduxoliqovda 5-chi assist ichidan ham va u bugungisi bilan qo'shib hisoblasa. Yaxshi kombinatsiya. Kokyanidze. Ichkariga pas, darvozabon Yusupov yo'nalishini o'zgartirdi, ancha qaltis edi. O'yin o'tkazadim. Taqvim bo'yicha yanglishmasam va keyin Qizilqum jamoasi ham safarda Buxoroga qarshi o'ynaydi. Mana shunday. Ikki jamoaning o'yini. Moqta yuqorilatib to'p yetkazildi, xavfli vaziyat. Mannonov, Jorabek burchak zarbasini ishlab oldi.